4 avgust kuni dehqon bozoridagi narx navolar. Assalomu alaykum, 12 YouTube kanali obunachilari. Haqiqiy dehqon bozorini bizning kanalda kuzatsangizlar bo'ladi. Burchlar qancha so'mdan aka, og'a? 6000 dedimi? Pomidor nechadan ekan? Assalomu alaykum. 4000 dan, ey. 4000 dan. Hajji burchcha berdingiz, og'a? Assalomu alaykum. 60, 12. Голубцы ne? 5. 5. Savdosi bo'lsin. Dehqon bozorida yana odam ko'p. Hammasi dehqonlar bularni. Bodring necha bo'ldi og'a? Assalomu alaykum. 2,5. 2,5 dan. Bodringlar, pomidorlar. Yashillar qaranglar, xo'shroq bo'lib turgan ekan. Pomidor nechadan bo'ldi? Muzaffar, assalomu alaykum. Nima olib keldingiz? Yaxshi, piyoz. Mashina zo'rmikan? Mashina gap yo'q. Endi bir jon nazin topdizang damozdan so'ng. Yep yengil qara, uchib borib uchib kelib. Konditsioner ishlatib turibdi. Ha. Sanab turibdi. Sen yaxshi. Piyoz nechadan berdingiz? Piyoz 3000 so'm. 300 so'mdan. Yashirding. Yashil 5000 so'm. Vajli ozroq ko'tarilibmi bugun bitta? Bitta bugun yashil tushdi, oqshom 8 7 ming bo'ldi. Yo'q, yashirni aytaman boshqa narsalarni. Havo endi pomidorlar ko'tarildi. Azaysa shunday bo'ladi. Sana öyle satılgan bir kusuruna ben yapamam bunu. Pomidor necha berdingiz bugun? Assalomu alaykum. Pomidorları 4,5 verdik. Pomidorga qaranglar, pomidor bitta ko'tarilib boshlaydi endi. Sezon o'tdi axir. Karishkaning. Kamil abi aytar, Liboy aytar, bitta tarqatganım. Bozoridagi narx-navolarni bizning YouTube, Instagram kanallarida kuzatib borsangiz bo'ladi. Pomidor nechadan ekan og'a? 4000. Chesnok ne? Chesnok 15 dan ekan xaltasi. Gasir necha bo'ldi gasir? Yashil 5000 so'm. 5000 so'm. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sizlar qolmadimi? Pomidorlar nechadan bo'ldi og'a bugun? Pomidorlar 4,5. 4,5 dan. Pomidorlar 4,5 dan. Ozroq ko'tarilgan. Narx-navo. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Mashinalar Burçlar. Burç necha bo'ldi ekan bugun? Assalomu alaykum. Bular. Blogermi? Qaysi kanal? Assalomu alaykum. Gashir necha bo'ldi ekan aka? 5. Hammasini ko'rib chiqdik. Dehqon bozori. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Onlayn optimum 3,5 berdim deb turibdi. mendan. O da 4000 so'm, optima 3,5 berdi. Sarg'on geldi yine. Optimum 3,5. Dastlabki bo'lsa telefon nomeri ayting. Ayt. 99 306 54 25. Telefon verasiz sana. Tursin. Tonnaga bor ekan. Assalomu alaykum. Sizda dastlabki bormi? Bor. Siz Damoz iklisdan bosib boraverasiz. Havo, aytgan adresini tashlab beraman. Bo'ri kallayni. Nechadan? Bo'ri kalla 3000 so'm bo'ldi bugun, arzonlashdi. 3000 so'm. Yine. Ko'rib turganlaringiz. Tarozon bizada. Taruzam bor. Qani taruz? Inak taruz. Siz ham telefon nomeri ayting aka. 77 lik 523 07 85. Gap yo'q. Taruz nechadan? Taruz 17 olsa olib borib beramiz. 17 bo'lsa olib borib beriladi. Bugungi narx navolar lekin o'zgarib turishi mumkin. Savdosi bo'lsin. Kavunlar ko'payibdi. Sari kavunlar nechadan keldi? Sari kavun gap boshlabdi yine. 5000 so'm. Bergilaning. 4000 dan yine. Ich qizil nechadan? 4 qo'ng'ishini yang 4 hafta berib turibdi ekan. Bu yandan kavunlar kelibdi yine. Savdosi bo'lsin. Kavun ko'p kelib turibdi. Rana opa kavunlaringiz necha so'mdan necha so'm? Assalomu alaykum. Kadam bor ekan ana. Kərdən var ya, kərlərdən bilmez abi. Necha so'mdan? 4000 so'm. Kavunlaringiz Kavunlaringiz. Kavunlar, börkələrlər 4000 so'm, zürəklərlər 4000 so'm, bular 4,5 so'm. Bo'rikallalar 4000 bu 4,5. Ko'proq qilsa qaytib berasiz buni? Ko'proq olsa qaytib beradi. Savdosi bo'lsin. Tarvuz qavun dim ko'paygan bugun bozorga ko'p tushibdi rasmiy. Piyoz kelibdi yana bir mashina. Kerşə bax bir dənə maqli. Gəşir bax. Gəşir neçə verdin gəşir? Ve salam. Shalaga 6,5, xalta 6 ming. Buruş ne? Burçlar 8 ming, paketi 7 ming. 8000. Pomidorların ne? Pomidorlar 6 ming so'm, yashga 5 ming beramiz. Yaşa 5000. Keşkelen içidən çeçə bax. Midasi 2,5 kiloga, xalta 2 ming so'm. Bu yerlarimiz so'ramazlar, kilo 5, xalta 4,5. Piyazların ne? Piyozlar xalta 3, kiloga 28. Adaşdırıb verdin hə? Qayta tərsini aytıb verdin. Tərsini aytıb verdi. Ziyanı yok. Azam bilan 8 modeli. Ertalik ana imzosi turibdilar ko'pchilik hali. Bayram piyoz o'tyapti. Assalomu alaykum. Endi tutamiz. Chaqirsangiz boramiz. Piyoz nechadan Tayra? Piyazda 2700 so'm qoldi. 2700 so'm. Ha. Gashir boya 5,5. Yashil 5,5. Qizil piyoz neng? Qizilda 2700 so'm. 2700 so'm xaltaga bular. Xalta. Bir mashina olib kelibsiz-ku siz. Assalomu alaykum. Aytsangiz birga borib tutamiz baliq. Bormi baliq bor yeri? Bay yeri. Topamiz ang. Piyoz nechadan? Piyoz 2,5. 2,5 dan ana. Savdosi bo'lsin. Garchi piyoz narxlari uncha o'zgarmagan. Bozor endi ochilib turibdi ko'pchilikda. Endi yana pomidor. Bu Ramil opa da ham pomidorchi bo'lib ketibmi yo qovunchimi, tarvuzchimi, nima bo'lib ketdi bu? O'zimiz polada hozir kiradi asami. Salom alaykum. Pomidorchi? Pomidor 5 berdi. 5 pomidori zo'r ekan lekin. Injir ekan yana pomidor. Shaftolilaring? Shaftoli 6 ming so'm. Shaftoli 6000 so'm. Kadam bor ekan yana. Bu olmaning nechki sorti bu? Alma Jizzaxniki Necha so'm? 5 10 ming so'm. 10 ming so'm berdi. Ko'taradi 8 ming Endi bu pomidorni bitta qaytib berasizmi, boshqacha aytib qo'yib 4 ming so'm. 4000 so'm. Chesnoklaringiz neng? Chesnok 12 ming, 10 ming xalta. Ya, tuzli bo'lsangizlar, telefon etib olaverasiz. Telefon nomeridan so'raymiz hozir. Ana, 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 ana. Telefon nomeringizni ham ayting siz. Tarvuzingiz uchun, qovuningiz uchun. Kompaniyazdan bu aydi trendda. Nukusniki eng bu. 3 bu. Yine 16 berdik. 6. Sariq qovun ham kelibmisiz? Nechadan bu? 4,5 berdik ko'taraga. 4,5 ko'taraga. Savdosi bo'lsin. Ay opa uzumlaringiz necha so'mdan ekan? 13 ming. Bergilaring. 10 ming, kishmishlar 10 ming. Shaftolilar 10 ming. 10 ming, kishmishlar 10 ming. Bularing? 13. Mashg'uloti, chesnok, hammamizda bor ekan. Savdosi bo'lsin. Yashillar. Eng qiziq yerine geldimmi? Assalomu alaykum. Qaranglar bu. Assalomu alaykum. Bu lakkalar satıldı demeyin lekin. Satıldı mı уже? Bu lakka ne için gemesinden bunu satıladı mı? Hozir Urganchdan Nechadan berdingiz bularni? Gelen balık bugün yine. Azam bilan geldim ku. Uzakların kilosu 80 ming so'mdan berdik. 80 ming so'mdan yine. Balıklar. Chakni qo'yma. Of, yılamur bor, hamma balıktan bor ekan. 16,5 kilo ekan. Shamolda Maktabdan o'tgan var buni. Buni ko'raman. 16,5 kilo ekan. sazancha so'm yuz. Oqboqlar 40 dan. Assalomu alaykum. Bu sazanlar nechadan Jasura? 65 65. 65 dan ekan. Sazanlar 65. Yine. Bugungi narx havolar 4 avgust. Hey toproqqa bulading hey. Bular nechadan ekan? Assalomu alaykum. 38. 38 dan. Savdosi bo'lsin. Narxlar ham bilasizlar o'zgardi, ko'tarildi birinchilar. Shularni bir qator ko'rib o'tamiz. Bugun yana 4 avgust. Assalomu alaykum. Birinchilar ham asta-asta siljib boshladilar yuqoriga qarab. Ha, yaxshi charchatdim. Bir chetdan qatordan borsak. Nechasi so'm bugun bo'ldi bugun bular? Yarmasi echki 4 dan, ko'poni 3,5. Yine bu yine ne yarmasi echki, ne yarma bu yine u elinganiki. Aha. 5,5 beramiz, 6 sotib. Bu lazeriniz? Lazerni yarmasi. Nechadan bu? 7'dan ko'poni 6'dan beramiz. Bana 6'dan. Lazerning o'zimi bu? Yo'q, ba'zi siniqi bor. Bu Siniqi bor, eng. 13 dan ko'poni 12 beramiz. Ya bu Alanga. alanga 15 dan beramiz. Alanga 15 dan ekan yana. İbide lazerine Lazerning yomoni ko'p olani 17 15 dan ming so'm. beramiz, 15 dan. 15 dan. İbide bor shunda. Yana boshqachasi bormi? Xo'rozalik ko'zadingan. Yine bir, yine qilichda ham xil. 20 so'mdan. Dumzo'r xil. Qand turish. Bular ne? Bular 12 dan xaltasi bilan olgani gashib beramiz. Nukus bular, eng? Ha. Sotading. Bular nukusini. Nukusini. Bular 11 deb qo'yibmisiz? O 11 dan xaltasi bilan olsa 10 dan beramiz. Yine bir. Bular 12liklar qand turishdan mazali garantiya. 12liklar. Birinchi bu yil kam ekilgani sezilib turibdi. Seziladi. Asta-asta ko'tarilib boshladi. Lekin 2 yil 24, 25 yil birinchi arzon bo'ldi. 26 yil ozroq ko'tariladi. Yine lazer. 16, ko'poni 15 beramiz yine. Qaymoq turishdan mazali. G'amdan kelaverasiz birinchi bozor ayna. Savdosi bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Sapagan choy ichmay ketibdi o'xshaydi. Sapagan birinchilari yine. Yine. Lazer ham bor ekan. Nukuslar bor ekan yana zo'rlari. Shu 12, 13 sotilib turibdi nukuslar, lazerlar 16, 17. Bular menimcha shu 11, 12liklar bo'lsa kerak. Zo'r. Gap yo'q. Azdan chiqmabdi bugun. Og'amdan boyna birinchilar. Assalomu alaykum. Aleyküm selam aleyküm. Qalaysan? Yaxshimisiz? Namoz aytibmisiz? İşlerin yaxşı mı? Gec ola bürüş veremem. Birinchilar nechadan bo'ldi og'a? 10 ming so'm olaveradi yine. 10 ming so'm. Mana bürüş. Sizda arzonroq-ku. He, optum baqa. Optum Gelişmem baqa yani. beraber on yana. Bular nechadan? Şu ikisi bir mana. Ikkisi bir ang, 10 ming so'm. Yani değerini göreyim, onda taşa olaveradi. Bular Var ichki endi. 10 ming so'm. Haqiqatdan zo'r ekan lekin. Qaranglar birinchi. Bular ham Var 10 ming so'm. 10 ming so'm. Lazerla bayna. Zakon Bular nukusmi bu? Nukusi ular. Lekin bu boshqacharoq ko'rinib turibdi bu. 11 ming so'm ular. 11 ming so'm dim-diniq ekan lekin bu qaranglar. Gap yo'q. Lazerlarni kıyametinden bu yana. Lazerlar nechadan? 18 ming so'm ular. 18 ming so'mdan Kılıç lazerlar. güllermeyecek. Ya og'amga o'tib kelaverasiz xudo xohlasa. Savdosi bo'lsin. Birinchi bozorda narx-navolar ozroq bir o'zgargan avvalgiga qaraganda. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni, like bosishni, kommentariy yozishni esdan chiqarmanglar. Sizlar bilan har doimgidek Quvondik Ismoilov. Endi Dehqon bozoridan yana qovun tarvuz bozoriga o'tdik yine. Qovun tarvuzlar ko'p. Ko'kchan qovunlar necha so'mdan ekan? 3000'dan ben. 3000 so'mdan yine. Gelib ko'rib olaverasiz ana. Qovunlar nechadan bo'ldi ekan bu? Egasi yo'qmi? Tarvuzlar necha bo'ldi og'a? Assalomu alaykum. 1500 ya. İkinci sort. Allah. Tarvuz nechadan bo'ldi og'a? Assalomu alaykum. Hey? 2000 so'mdan ana tarvuzlar. Savdosi bo'lsin. Bugungi 4 avgust kungi narx-navolar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Tarvuz ko'pay. Mayda-mayda mashinalarda Damazlara yüklab kelib turibdilar yine. Allah, hamma. Shokka ne gap, shokka. Qovunlar necha bo'ldi? Qovunlar Ayting. 4000 so'm. 4000 so'm. Pichoq olib ketingmi? Yo'q, g'ulomdan bormi? Ko'rishdimi? Yaxshimi? 3 kilo kelib turibdi ekan yine. Optimga 3,5 berdik. Optima 3,5 eng. Sarxonam keldi, sarxonam.